uchradi dilbar kelib mastona mastona aling yodini aylarman yurib hayrona hayrona sarvi xiraman qosh qoqdi ketdi nogoh ko'rinib ko'chada ul sarvi xiraman qosh qoqdi ketdi qosh uchida ibo qilib ol jubbasilar zon bir boqdi ketdi ul shuqi qari ko'zlar ofat so'zi otash hay hay ne javohir bir sheva qilib bitmani o'ziga hayron qush yoqdi ketdi bir sheva qilib bitmani o'ziga hayron qush yoqdi ketdi bir boqdi ketdi un yoqdi ketdi hay hay ne javohir zor etdi ketdi bir boqdi ketdi un yoqdi ketdi hay hay ne javohir zor etdi ketdi Hayır. Rahmat bolajonlar. Men nima o'ylab qo'yib yubordingiz? Yoshmasmidingiz hali? Nechaga kirdingiz? 8. 8. Men 38 ga kirganim yo'q, lekin hali meni o'ylab yo'q-da. Nima bo'lyapti? Nima bo'lyapti? Ular obraz, maxsus obrazlar bilan rahmat bolajonlar. Rahmat.
Uzr. 8 yoshda bo'ylab qo'yish qanday? Necha? 8 yoshda bo'ylab qo'yishga necha deydi-ku? 8 yoshdan mo'ylab Qarang, men qo'yishga tasavvur 5 qo'yib ko'rsam, hamda bo'ylab. Xo'p, qalamizni ham bir chizib ko'rsam men ham. bor. Qanday bo'lar ekan? Xo'p. Keyin sahifadan keyin shunday chiqaverasizmi? Ha, chiqaveraman. Yarashsa, umuman qoldiraman. Zo'r-ku bo'ylab. To'g'ri. 8 yoshli bolalar qo'yyapti ekan-ku. Hoy, sahnalashtirib berishdi o'sha raqsni. Muzrabot tumanidagi 25-sonli umumta'lim maktabining o'quvchilari bo'lishdi hozir. Albatta. Ko'zlariga qaradingizmi? Ha. Ko'zlari ham kulib, yonib, obrazni ko'rsatishga harakat Ayniqsa qildi. yigitlarni ko'rdingizmi? Ha. Qanaqa chiroyli qilib ijro qilib berishdi. Qosh qoqdi-yu ketdi desa, qoshni qoqib qo'yyapti. Xuddi futbolchiga o'xshab. Yaqinda o'smirlar futbol trendga chiqqan. trendga chiqqan qosh qoqish. Xo'p, o'zi aslida mana nima deydi? Body language'imiz bor, tana tili. Gapirmasa ham tushunadigan. O'sha qosh qoqish. Gestures deymiz Yes. ingliz tilida. O'sha qosh qoqish qanaqa ma'noni ifodalaydi bizda? Nima bo'lyapti degan ma'nodami? Ha, qanaqa qildim, bopladimmi degan. Yo'q, yo'q, endi unday emas. Mana ko'chada ketyapsiz, tanishlar chiqib qoldi. Yaxshimisan deganda. Qosh ko'tarib qo'yish bittagina salom deganida. Salom degan. Agar bittasini ko'tarib qo'yishchi? Nima bo'lyapti senga? Hali ham tirikmisan degan. Men seni o'lib ketgan. Xo'p, sizdingizmi? Ikkita qosh ko'tarib qo'ysa, assalomu alaykum degan. Yaxshimisiz degani. Bitta qosh ko'tarib qo'ysa, hali ham tirikmisan degan bo'ladi. O'sha Bitta qosh ko'tara ko'rmang. Bitta qosh ko'tarsangiz o'lib ketdingiz bo'ladi. Ko'tarsangiz ikki qoshingizni ko'taring deysizda. Ha, ko'tarsangiz majburlab ko'tarib ko'tarish kerak buni ham-da. Qosh qoqib. Qosh qoqib. Haqiqatan o'sha trendga chiqib ketdi. Futbolchi bolani raqib jamoadagi a'zolardan biriga qosh qoqqan. O'shandan buyon hamma joyda shu qoshlar. Qosh qoqilyapti. Endi hamma joyda Kiprik qoshlarni qoqish nimani bildiradi? Kiprik qoqish. Kiprik qoqish ham bu oddiy odat. Yo'q, kiprik qoqishni ham bir o'zini so'zi bor. So'z aytilmaydi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Bunaqa ko'zimni yumib qo'ysam. Uxlab qolmasang bo'ldi degan. Uxlab qolmasang bo'ldi, hammasi yaxshi bo'ladi. Zo'r. Demak, Marjona mana shunaqa odamlar payqamaydigan gaplarni gapirsak ham yaxshiroq. Chunki qarang, ko'pchilik qosh qoqishning ma'nosini bilmaydi. Masalan, ko'chada bir kun ketaversam, hech kim salom bermayapti bir-biriga, bir-biriga qosh qoqib qo'yapti-da. Umuman bundan keyin gaplashmay qo'ya qolaylik. Endi bilasizmi, Farhod aka, o'zingiz gap ochdingiz. Tana tili. Bu nima desam ekan, qo'lda so'zlarni, masalan, gapirishni bilmaydiganlar uchun gapirish emas, bu tana tili. Inson gapirayotganda uni gapini ishonchligiga, ta'sirchanligiga, o'sha ekspressionlarni yanada yorqin namoyon bo'lishda xizmat qiladi. Odatda bilasizmi, bu IELTS da o'rgatiladi, lekin bizning kundalik hayotimizda ham bor. Biz buni payqamaymiz. Faqat IELTS da e'tibor qaratinglar, shu narsaga qo'llaring, ko'zlaring, yuzlaring harakatga kelsin dedi. Yaqindagina shu bo'yicha ochiq dars o'tgan edik biz. To'g'ri. Bilasizmi? Erkaklarning o'ziga xos tana tili bo'lar ekan. Hamma erkaklarni ham, ayollarni ham, bolalarni ham, qizlarni ham hammani o'zini tana tili bo'ladi. Ya'ni qo'llarni orqaga qilib turadi ko'pchilik, bilasizmi? Yoki bo'lmasa qo'llar nimani bildiradi deb o'ylaysiz? Endi foydasi yo'q degan. Endi foydasi yo'q degan deb o'ylaysizmi? Imtihonda nazoratchilar qo'lni orqaga qo'yib olib kuzatib yuradi. Buni mana axtarib, endi foydasi yo'q, yetib kelding, yetgan joyingga deydi. Juda yaqinlashib, birdan uzoqlashib ketdingiz Farhod aka ham. Juda yaqin kelib, birdan uzoqlashib ketdingiz. Haqiqatan qo'llarni orqaga yoki ma'lum bir holatda, jiddiy holatda ushlash bu seni ustingdan nazorat qilaman, men hukmdorman degan ma'noni anglatadi. Xuddi shunday. Chunki bu Rim mifologiyasiga, ya'ni Yunon mifologiyasiga borib taqaladi. Aslini olganda o'sha faqatgina hukmdorlarga xos bo'lgan qo'lni orqaga qo'yish va oddiy xalq hech qachon qo'lini orqaga qo'yib yurish taqiqlangan. Sezarga e'tibor bergan bo'lsangiz, boshida gulchambar va qo'li orqada bo'lgan holatda faqatgina xalqqa ko'rinish bergan. Bu o'sha Yunon mifologiyasiga borib taqaladi. Va yana keyin nutq so'zlayotgan paytda, ya'ni jestlardan, ya'ni qo'llarning harakatlaridan foydalanish ham notiqlar uchun yaxshi. Keyinchalik esa bu etikadan olib tashlangan. Etika qoidalariga rioya qilmaslik uchun. Chunki ko'pchilikda g'ash keladi. Masalan, mamde gapiraversangiz, ko'pchilik qo'lingizga e'tibor beradi, so'zingizga e'tibor bermaydi-da. Shuning uchun ham katta diplomatik joylarda shunchaki minbar qo'yiladi va oddiygina ruchka qiyaroq ushlanadi, tikka ushlanmaydi. Bu ham e'tibor tortishi mumkin. Ruchka qiyaroq ushlanadi va asosiy e'tibor nutqda bo'ladi.
Va bilasizmi, biz shunaqa ko'p gestureslarni, ya'ni tana tillarini ko'rib chiqqanmiz. Buni millatlarga xos ham bor. Masalan, o'zbeklarning oddiy duo qilishi, bu ham harakati nimanidir anglatib turadi. U yoqda duoga qo'l ochayotgani yoki bo'lmasa mana bunaqa poy qarab, yo'l kuzatish yoki o'ylanib qolish. Italiyada qo'lini mana bunaqa burnini ikki chetiga qo'yish, meni pulim tugadi degan ma'noni anglatar ekan. Bizda ham bor. Bunday tana tilida bitta film olingan, The Actors degan film 2003-yilda suratga olingan va bu film mutlaqo gap so'zlarsiz mafiyalar o'rtasida bo'lib o'tadi va unda faqat mana shunaqa tana tilida gestureslar bilan muloqot qiladi aktyorlar. Sizda qaysi harakat ko'proq, nima deb o'ylaysiz? Menda qosh uchirish. Qosh uchirish. Gapirayotganimda qoshim uchadi va shu qo'lim harakatda turadi. Vodi keldi. Zo'r. Demak, mana bu nimani bildiradi tana tilida? Yo'q. Yo'q. O'z nomi bilan yo'q. Yo'q, bu yo'q emas. Bu sportga, ya'ni sport xabarlari aytishda bu xabarlar degan. Bu. Qarang, gap bilmagan Yo'q, ekanmiz. X emas bu. Yo'q, qadrli teletomoshabinlar, ayni damda sizga sportga oid so'nggi yangiliklarni taqdim etmoqchi emasmiz. Ammo sizga salomatligingizga kerakli bo'lgan xabarlarni taqdim etmoqchimiz. Ya'ni sport xabarlari emas, salomatlik xabarlari bo'ladi bizda. To'g'ri, marhamat.